Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalam ala rasulullah. Savol. Birovga kufrni xohlash kufr hisoblanadimi debdilar. Ya'ni o'zlari kufrni yomon ko'rib, saylovga masalan qatnashmasdan boshqalarga o'zinglar belgilab kelaveringlar deb qo'ysa. Ba'zilar buni harom debdi-kan, ba'zilar buni kufr debdi-kan. Bu hech qanaqa kufr hisoblanmaydi. Va bu hech qanaqa birovga kufrni ravo ko'rish sanalmaydi. Ya'ni siz mu'min odamga aytayotgan bo'lsangiz ekan, mu'minga bor shuni saylab kelaver desangiz, ana uni kufrga buyurgan bo'lib qolasiz. To'g'ri, bu harom bo'ladi. Lekin o'zi bir shunga rozi bo'lib turgan odamni bor bilganini qilaver, saylab kelsang saylab kelaver degandek qilib aytishlik bu kufr deyilmaydi. Buning dalili Alloh taolo Qur'onda Ibrohim alayhissalom haqida aytgan. Ibrohim alayhissalomning qavmi but sanamlarini sig'inadigan bayram kuniga ketayotgan paytlarda Ibrohim alayhissalomni ham yetalab ketmoqchi bo'lishadi. Shunda Ibrohim alayhissalom aytadi, inni saqim, men kasalman, sizlar boringlar deydi. Men kasalman deydi, ya'ni bormayman deydi. Shunaqa qilib qoladilar. Yoki Alloh taolo Musa alayhissalom haqida Robbana tmis ala amvalihim va shtut ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azabal alim. Fir'avnni duoibat qilgan. Ey Robbimiz, ularni mol-mulklarini yakson qilgin, qalblarini qattiq qilgin, alamlik azobni ko'rmaguncha iymon keltirishmasin degan. Habidoz bu kufrni xohlayapti demaydi hech kim payg'ambarni. Ular duoibat qilinyapti. Yoki inson tariz uchun. Tariz degani ya'ni shu yuqoridagi holatga vaziyatga tushib qolsa, o'zining joniga jabr yetmasligi uchun shama aqlagandek qilib, kinoya uslubida sizlar boraveringlar degan bo'lsa, bu hech qanaqa kufrga iqror bo'lish sanalmaydi. Balki inson bu holatda shunaqangi tariz bilan vaziyatdan chiqib ketishligi kerak bo'ladi. Inna fil ta'rizi lamanduhatun anil kadib. Aytilganki, shunaqangi ta'riz uslublari bilan inson yolg'ondan qutulsa bo'ladi deyilgan. Ya'ni yolg'on gapirmasdan shunaqangi qilib, gap o'yini qilib, vaziyatdan chiqib ketishlik bu kufr deyilmaydi, Alloh taolo.